Ha. Squid Game. Allah itmak ne de sile. Sabrın ama nedir ona? Ye boy. Ye zeriktiler mi? Dostle. Dostle mesele ki Uzbek Gaming kanalını tavsiye ederim dostlar. Bugün bu yerde streamler, stream vaktleri bo'ladi. Juda ham ko'p Mortal Kombat oyunları çıkadı. Va bu yerde ha doğru. Bu yerde faqat Mortal Kombat deyatgan bo'lsangiz, mana ko'rayotganingizdek, bu yerde stand-up va stand-up va har xil oyunlar çıkadı. Bu yerda futbol FIFA, o'zbek tilida kinolar tarjimasi va bu yerda o'zbek tilida mafiya tarjima chiqadi. Do'stlar, bu kanalga o'tamiz. Podpiska bosamiz va qo'ng'iroqchani bosib qo'yish esdan chiqmasin. Endi videoga ket. Ya, kelgan bu kanalga o'tib, like bosib, kommentariyaga kirib. Endi mana taliman. Liderdan salom deb yozib olishni unutmanglar. Do'stlar, kanalga o'tib, podpiska bosib va qo'ng'iroqchani bosamiz. Endi videoga ketdi. Pognali. O'yinga kiramiz. Xo'sh, do'stlar. Endi o'ynaydigan o'yinimiz Squid Game. Yaxshi, Squid o'ynaymiz. Bo'l. Chiqlaring. Qaytga. Bo'l tez.
Dostlar, Uzbek Gamer kanalına podcast'a basışı unutmayın. Pro following up. But look now. Dostlar, nima sabab? Mana buni qaranglar. Instagram'da DNA rasmini qo'ydim. Mana buni qaranglar. Nima podpischik bu? Nima bu? Nima bu? 82-da. 82-da ham bo'ladimi? Insof bormi? Mana nikimni qaranglar. Deleader online, mana webleader online bo'lib qoldi. Kecha qarasam, mana Imron bey gamer o'ynaganlar mana akkauntimda. Mana. Menga o'tib, bo'q qaytib bosib. Obunachilar menga bosinglar. Voy dod, oyog'im qisdim. Beat nuts. Barmoqingni ko'rsa, mana barmoq. Mana barmoq. Free drinks on the house. Assalomu alaykum. Huzur maydon jigar. Sen Alloh uchun yaxshi ko'raman. Kim bo'lsin-da? Hey, sen yinani videolariga like bosasanmi? Sassillarga like bosmayman. Обращение к родному городу. По такому. Shumayli, nima yasir, menga podpischik bo'lmagan. Mana qarang, meni YouTube'da eski akkauntimda 59% odam abonementdan ko'ring. Mana buni o'qinglar-da, mana shuni bosinglar. Qasam ichaman, podpischikka bosishga qachon? Xolos. Mana qasam ichaman, podpischikka bosishga qasam ichdingiz, endi podpischikka bosing. Aytlan bosib kelaving. Mam ko'rasan. Vez Instagram. Давай кринг. Qizlar miyelarga qo'yib olinglar. Sizlar da jalilar. Bilamiz siz bo'lasiz. Спасибо. Ой, бля! Nimani qo'yasan? Sarvar, do'stlar, videomiz yoqmasa bitirni like bilan bosib, ta'sirlantirib taqdimimizni. Do'stlar, sinovlar nima deydi? Hammaga xayr-sog' bo'linglar, sinovlar nima deydi?